Kunlarning birida yaqin tanishlarimdan biri oqshom soatlarida, ya'ni kechki payt, chunki dam olish uchun, maishiy hayotdan biroz chalg'ish uchun anime ko'rishga qaror qiladi. Son sanoqsiz anime loyihalar turganda o'zi bilmagan holatda One Piece animesini tomosha qilishni boshlaydi. U rejaga ko'ra atigi 1-2 kecha dam olish uchun anime ko'rmoqchi edi. Biroq bugunga kelib u One Piece animesini 2 yil davomida tomosha qilyapti va aytish joizki, u shunchaki tomoshabin emas, balki haqiqiy fanatga aylandi. Anglaganingiz kabi bugun biz One Piece afsonaviy anime loyihasi haqida batafsil gaplashamiz. Yelkanlarni ko'taring, biz uzoq dengizlar tomon yo'l olyapmiz. ta aktual va eng asosiysi zamon talablariga mos keladigan profi universitetning bugungi kunda Navoiy va Toshkent shaharlaridagi filiallari mavjud. Profi universiteti bitiruvchilarining ingliz tilini bilish darajasi IELTS 7.5 ni tashkil qiladi. Qolaversa o'qish bilan bir vaqtda amaliyot ham olib boriladi va mana shu amaliyot davomida talabalar ish bilan ta'minlanishlari mumkin bo'ladi. Pedagogika yo'nalishini bitirgan talabalar xorijiy tilda bemalol dars o'tish ko'nikmasiga ega bo'lishadi. Va eng asosiysi universitet o'z bitiruvchilariga o'qish tugagach bir nechta ish o'rinlarini taklif etadi. Unutmang, Prof University yaxshiroq o'rgatadi. One Piece adib Eiichiro Odaning qalamiga mansub shonen manga. Ushbu manga uzoq 1997-yildan bugunga qadar chop etiladi. Manga asosidagi serial 1999-yildan beri namoyish etiladi va aytish joizki, One Piece bu juda ham mashhur va uzun chindan ham judayam uzun animelardan biridir. Animedagi voqealar qaroqchilar qirolining qatl etilishidan boshlanadi. Barcha dengizlarni zabt etgan va sanoqsiz boyliklarga ega qaroqchilar qiroli o'limidan oldin juda muhim nutq so'zlaydi. U maydondagi olomon ro'parasida turib, bir yerga xazinalarni berkitganini va kimki bu xazinalarni topa olsa, ular o'sha odamniki bo'lishi mumkinligi haqida nutq so'zlaydi. Oltin Rodgerning qatl etilishi qaroqchilar davriga yakun solishi kerak edi. Biroq uning meros haqidagi nutqi butun dunyoni boshdan oyoq o'zgartirib yuboradi. Chunki ko'plab qaroqchilar bu afsonaviy xazinani topish uchun bel bog'laydilar. Xazina esa o'z navbatida One Piece, ya'ni katta o'lja nomini oladi. Qolaversa, xazinani topgan odam qaroqchilar qiroliga aylanish imkoniyatiga ega chiqadi. Mazkur voqeadan 22 yil o'tgach 17 yoshli va kelajakda Mugiwara no Luffy, ya'ni poxol shlyapali Luffy nomini oladigan qahramonimiz bu xazinani topishni hamda qaroqchilar qiroliga aylanishni maqsad qiladi. Tabiiyki, bu maqsadi yo'lida Luffy ko'plab do'stlar orttiradi, o'z jamoasini tashkil etadi va dengizlar aro sayohat qilib, yangidan-yangi qahramonlarga duch keladi. Bu qahramonlar esa shunchaki epizod yoki ikkilamchi obrazlar emas. Ularning animedagi o'rni syujetga muhim ta'sir doirasi bor. Monkey D. Luffy har bir to'qnashuvda, har bir kurashda tomoshabin ko'z o'ngida ulg'ayib boradi va oxir-oqibat sizning yaqin do'stingizga aylanadi. Uning transformatsiyasini kuzatish va u bilan dengizlar aro suzish sizga zavq bag'ishlash kafolatlangan. Qolaversa, Monkey D. Luffy hikoya boshida iblis mevasini yeb qo'ygan oddiy bolakay qiyofasida gavdalanadi. Ammo hikoya tobora rivojlangani sari biz uning kelib chiqishi, muhim qarindoshlik aloqalari hamda ajdodlari haqida ma'lumotga ega bo'lishimiz bilanoq hayratdan yoqa ushlaymiz. Manga ham, anime ham aynan poxol shlyapa qaroqchilari nomli jamoaning sarguzashtlaridan so'ylaydi. Jamoaga anglaganingiz kabi Monkey D. Luffy boshchilik qiladi. Luffy bolaligida Gomu Gomu no Mi, ya'ni iblis mevasini yeb qo'yganligi sababli rezina kuchiga sohib chiqadi. Sodda qilib aytadigan bo'lsak, u rezina kabi cho'zilish va
tortilish xususiyatiga ega bo'ladi. Animening butun boshli syujetini so'zlab berish imkonsiz deb o'ylayman, chunki bu juda katta vaqtni talab qiladi. Aytish joizki, AQSh, Yevropa mamlakatlari va Yaponiyaning o'zida One Piece eng mashhur hamda eng ko'p sotiladigan mangalar ro'yxatida birinchi o'rinni egallaydi. Hattoki millionlab muxlislar qalbini zabt etgan Naruto va Bleach kabi loyihalar ham men yuqorida tilga olgan davlatlarda One Piece dan keyin turadi. Shunga qaramay, kimdir uchun One Piece bu zamonimizning eng zo'r animesi, fenomen loyiha va mumtoz manga bo'lsa, boshqalar uchun esa yaxshigina PR-ga uchragan, maqtovlari bo'rttirilgan hamda bahosi oshirib yuborilgan navbatdagi animedir. Ammo One Piece bu shunchaki anime emas. Bu ko'lami jihatidan juda katta, har bir qahramon va har bir syujet elementi oxirigacha o'ylab chiqilgan mukammal dunyo. One Piece yoshi katta tomoshabinlarni yig'latishi, ularga katta zavq bag'ishlashi va o'ziga rom etishi kafolatlangan. Qolaversa animedagi har bir qahramon alohida dramaturgiyaga ega. Va siz bu olamga kirib borar ekansiz, har bir qahramonning, hattoki ikkinchi darajali qahramonlar ismini ham esda qoldirasiz. Chunki bu animedagi obrazlar xilma-xilligi va yorqinligi chindan ham o'zgacha. Eiichiro Oda o'z mangasida o'quvchiga va tomoshabinga son-sanoqsiz jumboqlar tashlab ketadi. Lekin mavsum ketidan mavsum, epizod ketidan epizod o'tib, siz bu savollarga javob topasiz. Masalan, 60-epizodda qandaydir muhim bo'lmagan sahna ko'rsatiladi. Tabiiyki, siz bu ma'nosizdek ko'ringan sahnaga unchalik e'tibor bermaysiz. Lekin 400-qismga kelib, siz bo'lishi mumkin emas deya hayqirgancha o'sha 60-qismdagi epizod ma'nosini anglab yetasiz. Har bir qahramon, uning kuchi va qobiliyatlari har bir kema va orol mayda detallargacha tasvirlangan hamda o'ylangan. Zotan yapon mualliflari bunday detallarga boy hikoyalarni yozishda ustasi faranglar. Naruto, Dragon Ball, Bleach va Titanlar hujumi bunga misol. One Piece olami chindan ham boy, tasviriy jihatdan biroz noodatiy, biroq o'ta tabiiy bu olam 20 yil davomida boyitilib kelmoqda. Mifologik shakl shamoili hamda konstruksiyasiga ko'ra One Piece uzuklar hukmdori, yulduzlar jangi va The Witcher olamlari bilan bemalol bellasha oladi. Sababi bu anime olamida nafaqat odamlar, balki skypiliklar, suv parilari, baliq odamlar, bahaybat odamlar va hokazolar yashaydi. One Piece olamining suvlari dengiz hukmdorlari deb e'tirof etiladigan turfa jonzotlar uyi bo'lib xizmat qiladi. Red Line super mintaqasi esa butun sayyoraning asosini tashkil etadi. Umuman olganda, One Piece bir qancha spin-offlarga loyiq va muhtoj animedir. Chunki uning barcha boyliklarini yagona animeda aks ettirish mushkul masala. Shaxsan men One Piece animesini qalingina kitobga o'xshataman. Ilk bor bu kitobni qo'lga olganingizda, men bu kitobni qanday qilib o'qir ekanman degan xayolga borasiz. Lekin sahifa ketidan sahifa o'tib, bobdan bobga o'tib siz ushbu kitobdagi afsonaviy qahramonlar va muhtasham mifologiyaga sho'ng'ib borasiz va oxir-oqibat kitobni qanday qilib o'qib qo'yganingizni sezmay qolasiz. Yulduzlar jangi haqidagi videomda yozuvchi Joseph Campbell va uning ming yuzli qahramon yoki ming chehrali qahramon kitobi haqida ma'lumot bergan edim. Bu kitobda monomif tushunchasi haqida so'z boradi. Monomif yoki yagona mif barcha miflarning yagona syujet tuzilmasi, qahramon yo'li haqidagi g'oyadir. Mazkur g'oyaga ko'ra, hikoya qahramoni mifdan mifga ko'chib, tizimli ravishda bir xil yo'ldan, bir xil sinovlardan o'tadi. Tabiiyki, One Piece'dagi qahramon yo'li ham Joseph Campbell ilgari surgan nazariyaga mos keladi. U o'zgarish uchun, dushmanlari va ustozlaridan ham mukammalroq bo'lish uchun butun boshli yo'lni bosib o'tadi. Demak, One Piece bu anime ko'rinishidagi Odisseya. Faqat ilohlar o'rnini bu yerda dengiz sohiblari, qaroqchilar egallagan. Bu anime do'stlik qadr-qimmati, orzu qilish va maqsadi sari qo'rqmay qadam tashlash hamda bu maqsadga
qanchalik mushkul bo'lmasin, erishish g'oyasini ilgari suradi. Bundan tashqari, anime siyosatning oddiy insonlar hayotiga ta'siri, ekologiyaning hayotimiz uchun qanchalik muhimligi hamda gumanizmga doir boshqa qator mavzularni yorqin bo'yoqlar, dinamik sahnalar yordamida kuylaydi. One Piece'da fillerlar juda kam. Masalan, Naruto va Bleach'ga qaraganda, qolaversa bu fillerlar chindan ham ko'rishga arziydi. Arkalarni ko'rish ham sizni zeriktirmasligi aniq. Filler bu umumiy syujetga bog'liq bo'lmagan qo'shimcha material. Arka esa aksincha umumiy syujetni bog'lovchi, mazmun jihatdan boy hamda bir-biriga bog'langan materialdir. Shuningdek, One Piece'da ortiqcha dialoglar va monologlarni uchratmaysiz. Masalan, Naruto va Bleach'da jang, ichki kechinmalar va his-tuyg'ular haqidagi fikrlardan iborat uzundan-uzoq monolog hamda dialoglar mavjud. Bu anime bundan deyarli mustasno. Janglar tabiiy va dinamik chiqqan. Har bir qahramon o'zgacha tasvirlangan. Uning tarixi, motivlari, tuyg'u va o'ylari tabiiy ifodalangan. Salbiy qahramonlar esa san'at asari darajasida ishlab chiqilgan. Ular vizual jihatdan ham har xil. Har bir antagonistning o'z o'y-xayollari va bahonalari bor. Barcha animelar ham bunday salbiy qahramonlar panteoni bilan maqtana olmaydi. Sanoqsiz parallel syujetlar va ularning kutilmagan yechimlari uchiga chiqqan anime fanatini ham hayron qoldiradi. Yapon tilidagi nakama, ya'ni do'st, jo'ra, og'ayni, o'rtoq ma'nosidagi bu so'z One Piece'da 9000 dan ko'p marotaba yangraydi. Chunki qahramonlarimiz o'z nakamalari uchun oxirgacha turishga og'ir kunida chin do'st bo'lishga intilishadi. Bugun manga va anime mualliflari One Piece animesining serial ko'rinishidagi adaptatsiyasi ustida ish olib borishmoqda. Tabiiyki, bu loyiha Netflix streaming servisining tashabbusi va buyurtmasi asosida suratga olinyapti. Bo'lajak serial 2023-yilda kichik ekranlar yuzini ko'radi. Bosh rollarni esa Inyaki Godoy, Emily Rat va Taz Skylerlar ijro etishi kutilmoqda. Xullas shunaqa gaplar. Siz One Piece animesini tomosha qilganmisiz yoki ushbu videodan keyin tomosha qilishga qiziqib qoldingizmi? Albatta bu haqda izohlarda o'z o'y-xayollaringizni yozib qoldiring. Kanalimizda chiqqan boshqa yangidan-yangi videolarni ko'rmagan bo'lsangiz, ularni ham ko'rishni albatta tavsiya qilaman. Bu Susanbal loyihasi edi. Navbatdagi videolarda ko'rishguncha, xayr.